Assalomu alaykum. Mani ismim Jasurbek Orifov. Men Mitsi Profil kompaniyasining savdo menejeriman. Ko'pchilik xaridorlarimiz bizdan so'rashadi, nima uchun sizning texnikangiz, abordularingiz bu darajada qimmat, yoki uni Germaniyaning apparati bilan boshqa bir davlatda ishlab chiqarilgan apparat yoki Yevropa davlatlari boshqa bir davlatda ishlab chiqarilgan apparatlarni nima farqi bor degan savol berishadi. Mana men buni bugun sizlarga shu Germaniya ishlab chiqarilgan mana shu bizani pulsatorimiz misolida tushuntirib bermoqchiman oddiy. Mana bu qo'limda turgan pulsator bizani shu Ohangarondagi bizdan Daily sigir sog'ish apparati sotib olgan xaridorimizni apparatdagi pulsator. Uni apparatim bu puls apparatni xaridorimiz 2012-yil 2-yarmida sotib olgan, ishlatishni boshlagan, 5 yil ishlatgandan so'ng pulsator ishdan chiqqan, ishlamay qolgan. Shundan keyin uni bir chetkiga olib 2 yil davomida u yotgan, ishlamagan. Biz bu pulsatorni olib, olganimizda bu kir va juda ham ko'rimsiz aholda edi. Biz buni olib, yaxshilab tozalab, servis ko'rsatdik. Pulsator servis ko'rsatdik. Membranalarini ko'rikdan o'tkazdik, kirib tozalab, yuvib, yana qayta joyiga o'rnatdik va shundan keyin buni biz yana ishlatib mana bizga bu pulsatorni ko'rib turganingizdek, tepa qopog'ini yopadigan botlari yo'q va ichida rama filtr chang filtri uchun ramasi yo'q. Shuning uchun biz bunga yangi filtr qo'yib o'tirmadik. Mana biz endi bu pulsatorimizni apparatimizga qo'yib ishlatib, sizlarga ko'rsatib beramiz. Mana pulsatorimizni joyiga o'rnatib ham qo'ydik. Faqat vakuumli shlanglarni pulsatorga ulaymiz, chunki sizlarga ishlatishini ko'rsatish uchun ulangi turamiz. Mana endi buni tokka tiqamiz hozir. Mana tokka ham tiqdik. Endi pulsatorni qo'shamiz va sizga yaxshi ko'rinarli bo'lishi uchun men uni bosh qopqog'ini olib qo'yaman. Pulsator to'liq vakuum yig'ib olishi uchun uni og'zini bekitiramiz. Vakuum bitta normal holatga keldi, biroq u ham ketdi. Buni yo'q to'g'ri qo'shiladi. Ko'rib turganingizdek, pulsator hozir sog'ish kerak. Taktika o'tdi, mana barmog'imni ko'rib turibsiz, qanaqa to'g'ri sog'ayotganligini. Mana pulsatorni haqiqiy sifatini tekshirish uchun biz uni bir tomonini ochib qo'yamiz. Vakuum sifatini bir tomonini bo'lsa ham vakuum o'zini davlingasini pastga tushirib yubormaydi. Endi biz mana davlingni 52 tomoniga ham ochib qo'yamiz. Ikki tomon ham xuddi qanday ishlash kerak bo'lsa o'zini standartda ishlayapti. Mana endi yana bir misol, ikkala qo'limizni olib ko'rib ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, pulsatorni bir tomonini bir qo'l bekitib turganimizda ham, ikkinchi tomonini ochib qo'yganimizda ham vakuum pastga tashib tushirib yubordi. Vakuum o'z bosimini pastga tushirib yubormadi. Ikkala barmoq pulsator ikkala tomonini ham ochib, havo so'rgichini ochib qo'yganimizda vakuum metr o'z bosimini ma'lum bir me'yorda ushlab turdi, uni pastga 0 ga tushirib yubormadi. Pulsatorning bu bilan biz nima demoqchimiz? Pulsatorning vakuumni bir me'yorda saqlay bilishi, uni pastga tushirib yubormasligi, sog'in paytida vakuumni bir xil me'yorda ushlashi va sog'inni bir xil tempda ketishiga sababchi bo'ladi. Va sigir yaxshi sog'iladi. Va yelim bilan bog'liq kasalliklar kam ko'rsatadi. Biz hozir sizga mana shu birgina pulsator misolida haqiqiy nemis standarti va nemis sifatini ko'rsatishga harakat qildik. Biz bilan qoling, keyingi videolarimizda kutib qoling. Easy easy, tamam.